İslam va sunnat ekan. Kambag'al holida qo'lida hech narsa yo'q paytida uylanadi. Bori yo'g'i kuniga sabr qilib ayoli bilan yashaydi. Qanaqa yaxshi yomon kun bo'lsa, birinchi ayoli u bilan birga yashaydi. Kunini kuni ulab, uchini uchiga ulab zo'rg'a tirishchilik qiladida, bir muddat kelgandan keyin haligi erkak kishi boy badolat olib ketadi yoki bir narsaga erishib qoladi. Shundan birinchi xotini eskib qolgan bo'ladi. Qarib qolgan bo'ladi, husni ketib qolgan bo'ladi. Endi seni mana shunday bir qiyinchilik kunlaringni, birodar, birga kechirgan, boringa yo'g'ilga sabr qilgan mana shu bir miskina mu'mina ayol yaxshi kunlaringni ko'rishlikka ham haqli. Ta'na qilma, minnat qilma. Chunki yo'q paytida ham seni oldingda kim turgan? Yomonlar aytadi, har qanday buyuk insonni ortida bitta ayol turgan bo'ladi. Har qanday inson bo'lsa, buyuk bo'lsa, bir martabaga darajaga yetishgan bo'lsa, orqasida bitta ayol turadi. Yo onasi bo'ladi, yo ayoli bo'ladi. Bir ayol borki, mana shunday bo'lishlikka yo'lagan. Yana qaytarib aytamiz, ayollarga lutf bilan muomala qilishlik Muhammad alayhisolamdan siz bilan bizga sunnat bo'lib qolgan. Mana shunday bir ayol soliha bo'lsa, erkak kishini baxti. Yordam beradi, qiyinchiliklarni yengishlikda yonida turadi. Shijoatli bo'lishiga undaydi. Hayot mushkullarini yechishga yordamchi bo'ladi. Soliha ayolning qadri ulug'. Bu narsa pul bilan topilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Amr ibn al-Osdan rivoyat qilingan hadis: "Inna dunyo kulluha mata'un va hayru mata'i dunyo al-mar'atu soliha." Rasul aytadilar, dunyoning hammasi o'zi bitta mato. Dunyo o'zi mato. Uning eng yaxshi matohi soliha ayol. Rabbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azaban nar. Parvardigoro, bizga bu dunyoda ham yaxshilik ato qilgin, oxiratda ham yaxshilik ato etgin va bizni do'zax azobidan asragin. Biz ko'p o'qiydigan duo. Tafsir ulamolari aytishadi, dunyo hasanoti deydi. Mana Alloh taolodan dunyoda ham hasanot ber, oxiratda ham hasanot ber deb so'rayapmizmi? Dunyo hasanoti nima deb so'raganlarida tafsir olimlari aytishadi, soliha ayol. Soliha ayol. Qarasang ko'zing quvontiradi. G'oyib bo'lsang, molingni, sharafingni himoya qiladi. Agar buyursang, itoat qil.